Sarqo'rg'ondagi ishimiz ham yakuniy bosqichga kelib qoldi. Xudo xolasa mana orqa tarafdan karnisiliflarni ham qo'yib o'tilyapti do'ppinikini. Xudo xolasa o'ta go'zal, o'ta chiroyli holatda bo'lib bityapti. Bu hovli tarafdan mana uchala arkamizni ham xudo xolasa chiroyli qilib o'rnatib, ideal holatda choklariga e'tibor berasizlar. Alohida bitta mavzu bo'ldi bu arkalar. Shu arkalarimizni tayyorlab beradigan Abror akaga ham alohida rahmat. Xudo xolasa ishlarimizni chiroyli qilib, zo'rlab, choklari zo'r haqiqatda. Mana shu ishni ham aka ertaga bitish kerak desak, bo'pti deb kechasi uxlamasdan soat 1 da video qilib tashlabdi. Arkangiz bitta. Ertaga olib ketaverasiz deb. Alloh rozi bo'lsin undan ham. Choklari juda ham chiroyli holatda. Valna qirilgan, sirilgan yo'q. Arkamizda o'zimiz keltirgan bu choklari ham xudo xolasa ideal holatda. Aytilgan razmerlarda berilgan sirkullarni xudo xolasa 1 santimetr ham u yoq bu yoqqa bo'lmasdan tushyapti mana.